Assalomu alaykum, hurmatli Ipak yo'li YouTube kanali obunachilari va yurtdoshlar. Bugun 18 noyabr, Ipak yo'li savdo markazimizdagi kafellarni razmerlari va narxlari bilan tanishib chiqamiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerdagi kafellarimiz Toshkent kafel bo'ladi. 60 30lik razmerdagi, ko'rishingiz mumkin. Sifati eng zo'r sifatdagi kafellar bo'ladi. Narxlarına keladigan bo'lsak, narxlari 62 ming so'mdan kvadrat. Razmeri shu 60 ga 30 razmerdagi. Ham расцветка lari bor. Расцветка larni ko'rishingiz mumkin. Расцветка lari bu yoqda yana баня desangizda, yine damchi tushirilgan variantlari. Keyin bunda серый variant ham bor. Yana shunday deb баня ngizda xalanday etib qo'ysangizlar ham bo'laveradi. Bundan ham tashqari кухонный mebel uchun o'rtasini fartuk hisobına qo'yiladigan kafellarni ham Ipak yo'li savdo markazidan topishlaringiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin. Баня uchun kafellar, раковина ning orqasi uchun kafellar ko'rishingiz mumkin. 60 30 razmerdagi kafellar bu. Pastdagilar hammasi 60 30 razmerdagi. Bularning narxina keladigan bo'lsak, hammasiniki bu yerdagilarning bahosi bir xil. Bularni sizlar Ipak yo'li do'koniga kelib 58 ming so'mdan xarid qilib olib ketishingiz mumkin. Endi boshqa yerlardan hech bilmadim, unday narxda bormi, yo'qmi. 60 30 razmerdagi Toshkent kafellari bo'ladi bu. Keyin ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda yine 60 60 половый kafellar. Oh, bu laminatning kafelini qarang. Laminatning ko'rishingiz mumkin. Ne? Keyin bunday sari variant ham bor ekan. 68 ming so'mdan kvadrati. Keyin bunda матовый variantlar ham bor. Doimiydi. Oyoq bosgan vaqtimdan doimiydigan variantlari. Bular 79 ming so'mdan kvadrati, 60-60 razmerda bo'ladi bularning razmeri. Keyin bunda 4 4 kafel bir gulni yasaydigan variantlar ham bor yine. Ko'rishingiz mumkin. 3 xil цвет i bor ekan buni. 3 xil цвет da Ipak yo'li savdo markazidan topishingiz mumkin. Bularning narxlarini keladigan bo'lsak, 90 ming so'm. Uchisini ham bahosi bir xil buniki. 90 ming so'm narxi. Ne, ko'rishingiz mumkin. Assortimentimiz keng kafel bo'yicha. Keyin bunda глянцевый variantlarini ham savdo markazimizdan topishingiz mumkin. Глянцевый variantlari bo'ladi bu. 60 30 lik razmer bular ham. Bularning narxlarini keladigan bo'lsak, 105 ming so'mdan 115 ming so'mgacha bo'ladi bularning narxi. Kafellarimizning narxi ko'rishingiz mumkin. Yine 60-60 razmerdagi kafellar. Bundan ham tashqari sizlar bu yerdan kafel клей larni ham topib xarid qilib olib ketishingiz mumkin. Kafel клей larimizni narxi 35 ming so'mdan 33 ming so'mdan har xil variantdan topishingiz mumkin kafel клей larni. Keyin shuningdek sifatli hammabop narxdagi kafel mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, оптом narxlarda, keng assortimentda bemalol Ipak yo'li do'koniga kelib xarid qilib olib ketishingiz mumkin. Urganch shahri ichi bo'ylab доставка lar mutlaqo bepul bo'ladi Ipak yo'li do'konida. Bemalol kelaverasizlar.